Assalomu alaykum hurmatli bog'bonlar. Mana daraxtga nima deysizlar bu daraxtga? Bu umrida abreska qilinmagan bu. Hozir endi biz mana bunaqa sal kichraytirib chiqyapmiz. Chakalayzor bo'lib yotibdi. O'zi biz mana bu yerda ijaraga olganmiz. Endi daraxtga rahmimiz kelyapti. Kasallikka to'lib ketgan hozir buni. Shamol tegadigan qilmasak, quyosh tegadigan qilmasak, daraxtdan ham ayriladi. Endi savol bu gullayib turibdi hozir. Biz gunohkor bo'lib qolmaymizmi? Ayb fermerdami yo bizdami? Abreska qilayotgan bizdami ayb yo abreska qildirmagan fermerdami ayb? To'g'risi fermerga daraxt kerak emas ekan. Buyoqlarni ham shunda ekib qo'ygan bo'ldi, hech kim qaramagan.